Barchaga salom bolalar, sizlar bilan shu Ahror kanaliga xush kelibsizlar. Yana men millionerman. Qani, ketdik videoga. Так. Hammasi. Alo, millioner. Nima desam, mer? Qarzingni qachon to'laysan? Nima qarz? Men o'tgan safar to'ladim-ku, latta. Jinnimisan? O'tgan safar to'lagan bo'lsang, bugun to'lamading-ku. Ey, kallangga oyoq tushku. Hey, nima deyapsan? Men video olmagan paytim to'la deb qichqiraveruvding. Ha, bilaman. Hey, men qarzni to'lamayman. Yonimga kel-da sen. Hozir kelaman. Obunachilar, shu yerda men o'zidan ketibdi. Qani boltam, o'zi chopib yuboraman buni. Tushunmadim. Qani, ketdik. Obunachilar, bu полициячини uyi. Men shu uyni tanladim. Mer lattani uyi qayerda edi? Mana ekan. Ey, дечки, eshigingni och. Ochiq. Nima? Soliqlarni to'lab qo'y. Yo'q. To'lamasang o'lib ketasan. Nima deydi? Ha. Men bu yerda men uchun ishlatib tur. Yo'q, bu kam. Sen hozir bo'lmasa o'lasan. Endi adminga aytib beraman seni. Ayta olmaysan, дух. Ha ha ha. Unikilar adminga aytib bersa yomon bo'ladi. Men qochishim kerak. Qoch, qoch, qoch. Bu uyda aslida admin qurib bergan. Ha. Полициячini uyi g'alatiroq. Qani. Mayli. Qani, hamma narsangni qo'ychi. Bu yerdan sur. Mayli. Obunachilar, men bo'lmish yo'q qildim. Ha, rostim adminga aytib beribdi. Uloqdan chiqyapti. Mana obunachilar, ham yaxshi menda to'rlar bor. Bu to'rlar orqali men o'tgan safar boy ketuvdim. Qanaqa qilishga deyishingga, men hamma uyga to'rlarni ulab, men boy tog'ib ketaman. Qani, ye oching. Mayli, ochilmas ekan. Qani, ketdik obunachilar. Obunachilar, like bosing, obuna bo'linglar, biz tezroq to'ldirishimiz kerak. Yoz oxirigacha. Ya'ni mayning oxirigacha. Hopmi, may keldi endi. Yana kommentariyaga Ashad latta ko't katta deb yozishni unutmanglar. Hopmi? Qani, kim yana qo'ysam ekan to'rdi. Ye, obunachilar. Menda ferma yo'q, как раз bu uyda. Fermasini oqlataman, tezroq, tezroq, tez, tez, tez. Oo, bugun sur. Sur, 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 sur. Yo'q, tezroq qo'yib ket, qo'yib ket. Bu yerda mis o'tgan safar suvda sabzilar olmadaman, har. Obunachilar, tezroq, tezroq, tezroq. Keyin buni merga olib borib berish kerak. Men o'tgan safar bekor qilibman-da. Mayli, obunachilar. Qo'nim ham och bo'lib ketdi. Shib, shib, bu nimalar boshliqda jetaldan boshqa narsa yo'q. Uy, bi, hay. Yo, aytmasa bu qo'shnim bu yerda artiga ko'chib yurdi, mana bu qo'shnim-ku. Nima? Eshigi ochiqmi? Bilmadim. Nima bu yerda tastak? Bu nima holati? Obunachilar, qochish kerak. Eshik yo'q, qulflab. Nima qilish kerak? Qo'shnim ko'rsa xafa bo'ladi. To'xta. Nima? Ё-моё! Qo'shnimiz изумруд. Chiq, chiq! Obunachilar. O'zini uxlash kerak. Meni kunim rashk qilyotgandi. Buni nima qilsak? Ye, to'xta. Bittada buzilib ketdimi? O'zi chiq, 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 chiq. Chiq. Tashqaridan qamab qo'yishni istamayman. Hop, hop. Ichila tezroq buzish kerak buni. Chunki qo'shnim kelganda, ya'ni men har kuni bu yerga solo uchun kelaman. Ha. Yo! Solo qilib nimadan buncha pul merga hech kim ko'p ishonmaydi, chunki u bilan dushmanman. Ana buziladi, mana buziladi, ana buziladi. Nimasi chiqaman bunikilar? Yer qiziq qoldi. Qani bu yerda bunaqa qilamiz, obunachilar hozir bu blok biz nima bo'lib ketdi, obunachilar. Qo'llab tursanglar, biza boy bo'lamiz. Yana mendan, ya'ni merdan qasosimizni olaman. Juda oson bo'lmasa kerak. Oson bo'lmasa kerak. Опа. Qani? Qochishlik bo'lmasalar bu yoqqa. Bunga qo'shilamiz. Ana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Meni qo'shnimni. Yo'q, qani bu yerda. Hozir sal kirib qo'yish kerak. Bular o'zida o'chir kallang. Nima? Nima qilaman? Bir bilan qo'lish. Mana meni uyimda kim yuribdi? Yo'q. Nima qo'shim? Nima qilyapsiz meni? Qo'y. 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 Obunachilar, hali ko'rasizlar. Ikkinchi qismida men boyib ketaman. Yo'q. Ya! Bu yoqqa kel. Tezroq qochish kerak. Tezroq men xakerga aylanmasam bo'lmaydi. To'xtab tur. Obunachilar, bu yerda men ko'rasizlar. Zapal bo'lyaptimi? Obunachilar, qaranglar, men politsiyasiga aylandim. Zapal bo'lyaptimi? Zapal bo'lyaptimi? Qani ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men bu senga подарка. Yem oshir, yem oshir, yem oshir. Nima deding? O'zi kallangni olaman. Xullas, sen qamalasan. Nimaga? Chunki sen emas бойча ni, ya'ni бомж ni baqirib tashlading-ku. Ya nima qilibdi? Yo'qolay. Nima deding? Ketdim man o'zimni uyimga. O'ch olaman men sendan. Obunachilar, qaranglar, u meni yomon uradi. Bu ya'ni man edim. Shuncha vaqtdan beri men edim. Kompot ham men edim. Politsiyachi ham. O'zi ko'rsataman, mana, mana, mana. Man bu millioner. Mana Kompot, mana Hacker, man bu Ilya, mana zombi, mana, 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 mana. Obunachilar, что-то hozir bu admin. Ya'ni to'g'ri eshitdinglar, bu admin. Obunachilar, bu adminlarni qobiliyati bor, ham qobiliyati bor. Taq taq kiraver. Nima, tushunmadim? Zapal bo'lyapti, zapal bo'lyapti bu yerda. Nima bo'lyapti? Ya, assalomu alaykum, admin. Nima makalar bo'lyapsan, ha? Nima makalayapsan? Zapal bo'lyapti. Nima sigar chekyapsan? Ya qayerdan bildingiz? Tushunmadim. Kallangni olaman og'zingga oyog'im. Ikkinchi sigar chekma, tushunding? Nima qiling? Hozir uzoqroqqa borib turdi. Nima qilyapsiz? Tushunmadim. Hozir. Obunachilar, bu bayroq rasos chiqyotibdi. O'zgarib ol. Zapal bo'lyaptimi bu yerda? Zapal bo'lyaptimi? Ye? Yema? Ya, ne? Qanaqa? Qanaqa? Zapal bo'lyaptimi bu yerda? Janob admin, uzrasiz. Qanaqa uzilish? Qanaqa uzilish? Ey, ketdim men bu yerdan. Obunachilar, bu mani uyim. Ha. Bu uyda men himoyalayman. Aynan men o'zimni uyimda bidro bilan o'rab tashlayman. Chunki meni bir soatdan keyin yomon ahvolga tushadi. Hammaga xayr, sizlar bilan oxirroq bo'ldik. Video kam bo'ldi, uzr sizlar. Men buni ko'rsatavering. Op, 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 op. Xayr.